بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع والعشرون. يجرمة تورتنج درس الرابع تورتنج ديان عشرون بوسا العشرون بوسا ويجرمة ولد. معاني الكلمات سوزدر نيمان أولار فرشة تشتك فراش بوشتك لر عرب تلد كوبلين كيرتر مخش بوسك وزن محسوس شكل بولد وزبك تلد آخر ده لر تشتك تشتك لر ساتش ساتش لر sovun sovunlar qilib lar qo'shib qo'ysak ko'plik yasalina beradi, lekin arab tilida o'ziga xos, o'ziga maxsus bo'lgan o'zini ko'pliklari bor. Masalan qaranglar, furshatun cho'tka, furoshun cho'tkalar. Ibriqun choynak, abariqu bu umuman boshqacha choynaklar degani. Minshafatun mana sochiq, manashifu sochiqlar. Sobunun bu sovun. توضأ طهارت آل ده يتوضأ طهارت آل يبت يوكي آل ده توضأ طهارت آل ده يعني توضأ طهارت آل مق آخر ده اون بوسه آل مق ده يعني معنى بير لد طهارت آل مق ده يعني من بو يرده غسل يو مق يعني برينسه اتكن زمان ده معنى بيرمز طهارت آل ده كينسه طهارت آل يبت حاضر يكل الزمان بيرمز آخر ده سكولي كسه اونه توضأ قلب بيروخ شكل ده طهارت آل ده معنى بير لد Solla namoz o'qidi, yusolli namoz o'qiyapti yoki o'qiydi, solli namoz o'qigin degani. G'osala yuvdi, yag'osil yuvyapti yoki yuvadi, ig'osil yuvgin, g'uslun yuvmoq. Nashshafa qurindi, quritdi, yunashshifu quritayapti, nashshif qurit, tanshifun quritmoq, artinmoq degan ma'no bersa ham bo'ladi. Solatun bu namoz degani, solavatun namozlar, bu ko'pligi. Fajrun mana bomdod. Zuhrun peshin, asrun asr, mag'ribun shom, ayshaun bu xufton namozni vaqtlarini bu arabcha shakli xuftonni masalan ayshaun asr asr asrun bomdod fajrun deb aytiladi. Buni yodlab olgan juda ham zo'r bo'ladi. Aydun bu hayit degan, ayadun haytlar, mana bu yerda fatha bor. Vajuhun yuz, vujuhun yuzlar, bu yuz son sanoqson emas, insonni yuzi nazarda tutilyapti. Tostun tog'ori, tusutun tog'orilar. Masjidu hadratil imam, hasi imom masjidi degani. Jumlani o'qiymiz. Aynal ibriqu choynak qayerda, aynal minshafatu sochiq qayerda, hatis sobuna ag'zilu vajhi yoki ag'zil vajhi qilib lani sukun qilib ishlatsak ham bo'ladi. Sovunni bergin, yuzimni yuvaman. Hatil ibriqa atawaddau yoki atawadda qilib sukun qilib o'qisak ham bo'ladi. Choynakni bergin, tahorat olayin. Salimun yusallil maghriba. Salim shom namozini o'qiyapti. Sollaytu zuhral yawma fil masjidil kabiri. Bugun peshinni, peshin namozini katta masjidda o'qidim. Iloji boricha chad tajvid qoidalariga rioya qilib o'qisak yaxshi bo'ladi, tilimiz o'rganadi. Sollaynal jumu'ata, juma namozini o'qidik. Sollil isha'a, xufton namozini o'qigin. Ha ula'ir rijalu yusallunal maghriba, bu kishilar shom namozini o'qiyaptilar. Salimun yatawaddau va Faridun yusalli, Salim tahorat olyapti va Farid namoz o'qiyapti. توضأ عثمان فنشف وجهه بالمنشفة الجديدة. عثمان طهارت oldi, so'ng esa yuzini yangi sochiq bilan artdi. توضأ ثم صل المغرب. طهارت olgin, so'ngra shomni o'qigin, shom namozini o'qigin. متى صليت العشاء؟ الآن فقط. Xufton namozini qachon o'qiding? Hozirgina faqat. Hazal ibriqu kabirun jiddan, bu choynak juda kattadir. Ayna tostu, tog'ri qayerda? Ayna vada'tahu, uni qayerga qo'yding? Vada'ta qo'yding degan hu bo'lsa uni. Ayna qayerga? Hatil furshata, cho'tkani ber. Ishtaral xodimu sab'ata artalin sobunan, xodim xizmatkor 7 qadoq sovunni sotib oldi. Aynal xodimu, xizmatkor qayerda? Ig'sil vajhaka ya Umar. Ya Umar, yuzingni yuv ey Umar. Ig'sil yuvgin degani vajhaka, sani yuzing bo'ladi.
Vajhahu bo'lsa uni yuzi, vajhi mening yuzim bo'ladi. Azhabu ila axi Muhammadin ba'da solatil idi. Akam Muhammadning oldiga hayit namozidan keyin azhabu boraman. Hatil minshafata ya axi. Ey akam. Ey ukam deylik, odobga yaqin bo'ladi. Aka ukasiga iltimos qilib buyurayotgan bo'ladi. Ish buyurayotgan bo'ladi. Ey ukajonim, chochiqni keltir. Sochiqni ber. Ayna sollaytal ida ya Mahmudu. Sollaytu fi masjidi hadratil imami. Ey Mahmud, hayit namozini qayerda o'qiding? Hasti imom masjidida sollaytu o'qidim. Va anta ayna sollaytahu? Va sen uni qayerda o'qiding? Bugungi darsim shundan iborat ekan.